Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar. Navbatdagi tunikafon xizmatimizni Farg'ona viloyati Dang'arada, Xudo xohlasa, mana shunaqa go'zal holatda tunikafonlarimizni o'tayam скромный qilib tugatib berganmiz. Xo'p, sizlarga ham mana shunaqa chiroyli tunikafon xizmatlari kerak bo'lsa, bemalol quyida raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa, keyingi tunikafon qiladigan xonadonimiz aynan sizni xonadoningiz bo'lishi mumkin. Eslatib o'tamiz, qadrdonlar, bu xonadonimizga choksiz tarnovlari bilan tunikafonlarni qilib berganmiz hamda oq rangga мокрый rangdan foydalanganmiz. Do'stlar, 1 kvadrat tunikamizni 135 ming so'mdan xonadon egasini hech narsaga ovora qilmagan holatda qilib bermoqdamiz. Xonadonimizga 5 ta kosmos qo'yib berganmiz. 4 ta 1.30lik kosmosimizdan, bitta 1.80lik kosmosimizdan qo'yib berganmiz. Xonadonimiz haqiqatda o'tayam скромный, go'zal holatda yakuniga yetdi. Siz ham xonadoningizga mana shunaqa go'zal tunikafon qilgizmoqchi bo'lsangiz, bemalol bizga aloqaga chiqinglar. Keyingi tunikafon qiladigan xonadonimiz aynan sizlarniki bo'lishi mumkin. Rahmat, sog' bo'ling.